Yeyishlik jamiyatini mundaq asa qildig'ini balkim o'ylamaganlar tuqqanlar. Har xil marka turku het bayramlarda oddiysi o'ylarda qilib qo'ysaqmi ballarni shundoq yoqtirib yeydikan. Qilish usulim bak oddiy hozir qisam ilgirlajimi kichkinamlar to'yga qilgan shungacha qarahli qildik. Biz o'zlarga 3 kilogram uni o'lchimida birmasam yutuqqanlarim. Yulduz yurak belgilarini besib cho'qim saqlab olsa 3 kilogram unga 450 gram shakar. Biz buni 1 kilo qaynoq suvda eritib eki qo'ydiqchimi? 1,5 kilo xajomayni billag'u mayga xajoni esa ta'mini chiqarib ekda yaqib olsaq bo'ldi. 450 gram seriq may bu bo'lmasa hamda sumay qo'ysaqmi mayli eki 30 gram xamir turush, 30 gram podafina, 12 ta tuxumni yaxshi aralashtirib normal xamir jug'urib olamiz. Agar malaniki suv yetishmay qolsa suv yoki sut qo'yib jug'arsaq bo'ldimi so'mlik tuqqanlarim. Ishlatganim Anlori yezigilik shirkatimizning 5 dan xali yeshil o'lchimidagi oshxona uni ham ozuqlik qiymat ko'yishni xali sap organik zig'irmayi, tabiiylik asli manba, sog'lom ham sap oshliqlarni ishlatishni zarur deb bildigan tuqqanlarim cho'qim Anlori sap oshliqlarni ishlatishlarni tavsiya qilmasam tuqqanlarim. Buni odatda bo'ldiravatmaymiz. Bo'lmasa mana jizim bo'lmaydi, so'zilmay turib oldi emasmi? Yarim soatlar turg'izib chala xamir bo'lgandan keyin ishlashni boshlab ketsak bo'ldi, asta xamir qoldi. Bak assa degan yarim shu jumla tuqqala yo'qaydiki materiallari ras biza to'lika, ammo shularni birlashtirib jug'urib olsak tayyor qildi ekan. Ammo qism tugacha qadib seravamizlar jumla tuqqala buni kishkar qiyamini qo'shib yo'llab birman hozir o'zinglar mushu cho'nglamlarning kiminki ajrim uchun cho'qim yurak bir qo'ylag'i butun nondek chiqsangiz salaverib ekimani qildi xeyli juvudiq jumla bizma. So'z o't qizartib amda zalab pishirib olmiz boldir alavamizlar jumla buni munaqliysa shikir tatimag'anima karo tamlik ketmaydi, tangni qimsa qo'ymaydi. Ham tangni 2,5 kilo shikarni 1 kilo 200 gram suvda so'z o't qaynatib qiyam qilib 1 soat qaynagandan keyin erib qiyam bo'lib mashliq shilimsh holatda so'zilib tamsi asta temib tushkilak aloq kelgandan keyin eki ebaqa jamiyatni ustiga to'kib tekshi ilashtiramiz tuqqanlarjim qaraslar meni yipsiziqchilar chiqaytdi-ku. Ammo o'zlar muvaffaqlik qilganki ebaqa o'lcham dal bo'ldi tuqqanlar mush qiyammanalik qilinlarjimi? Biz ma bir das qilganim bo'lganki oqshkar unini sipib biza oqartuqchi buni arvona araqo'g'ayda pek tatıq yemaydiganlar qiyamni azara qislamni tetibidik amaliyat adam samirkib bag'anda. O'gin Alloh tuqqanlarim amisa atiki mazmun bunini sarxil